anna qalbiil madina li rasulillah ro'zaning farzlari va ma'lum qoidalariga amal qilishda yo'l qo'yiladigan birinchi turdagi katta va musulmonlar ko'p yo'l qo'yadigan xatolardan biri ro'za tutishga niyat qilmaslikdir ro'zada niyat juda muhimdir niyatsiz tutilgan ro'za qabul bo'lmaydi ro'zada niyat qilish farz hisoblanadi Inshaalloh buni ertaga batafsil muhokama qilamiz ikkinchi ko'p takrorlanadigan xato shundaki musulmonlar bomdod namoziga azon boshlanganida ham taomlanishda davom etadilar ular saharning tugashi bomdod azoni tugashi bilan bo'ladi deb o'ylaydilar aslida esa bomdod azoni boshlangan daqiqadayoq tong otishi bilan saharlik vaqti tugaydi mana shu ham ro'zani bekor qiladigan xatolardan biri hisoblanadi birinchi turdagi uchinchi xato esa insonlar fitr zakotini berishni kechiktiradilar fitr zakotini ko'pincha ramazon hayiti namozi o'qilgandan keyin to'laydilar agar biz fitr zakotini ramazon hayitidan keyin to'laydigan bo'lsak bu xuddi oddiy sadaqa kabi bo'lib qoladi fitr zakoti hisoblanmaydi mana shu uch xato birinchi turdagi eng katta xatolardir ikkinchi turdagi ya'ni ro'zaning sunnatlari borasidagi ko'p uchraydigan xatolarga keladigan bo'lsak ulardan birinchisi ko'p insonlar saharlikni o'tkazib yuborishadi ba'zilar esa saharlikni bomdod namozidan bir ikki soat avval qilib olishadi aslida saharlik barakadir har bir musulmon ro'za tutayotganida saharlik qilishi kerak nabiy sollallohu alayhi vasallam saharlikni iloji boricha kechiktirish kerakligini aytganlar biz bomdod namozidan bir oz avval saharlik qilishimiz lozim bu turdagi musulmonlar yo'l qo'yadigan uchinchi xato odamlar iftorlikni kechiktirishadi nabiy sollallohu alayhi vasallam esa modomiki iftorni tez qilishar ekan kishilar yaxshilikda bo'lurlar deganlar bu quyosh botishi bilan iftorlik qilishimiz kerakligini anglatadi bu turdagi musulmonlar yo'l qo'yadigan oltinchi xato shundaki insonlar iftorlikda haddan ziyod ko'p taomlanishadi hattoki ulardan ba'zilari kechgacha ovqatlanib o'tirishadi yettinchi keng tarqalgan xato ko'p insonlar tarovih namoziga e'tiborsizlik qiladilar tarovih farz bo'lmagani uchun musulmon kishi uni o'tkazib yuborsa ham hech nima qilmaydi deb o'ylashadi tarovih farz bo'lmasa ham juda ahamiyatli ta'kidlangan sunnatdir tarovihni o'tkazib yuborayotgan musulmon kishi ajrning katta qismidan bebahra qoladi va taroveh namozini o'qiyotgan musulmonlarning ham ko'pchiligi uni juda tez o'qiydilar namozni qisqa vaqt ichida o'qib bo'lishga harakat qilib shunday qiladilar ham aslida esa tarovehni o'rtacha tezlikda o'qish kerak toki insonlar olloh subhanahu va taoloning kalomini tushunsinlar va anglasinlar ko'p yo'l qo'yiladigan to'qqizinchi xato masjidga e'tikof o'tirish uchun borgan insonlar e'tikof davomida odamlar bilan gaplashib o'tiradilar xuddi bu insonlar e'tikof uchun emas do'stlar bilan ko'rishish uchun yig'ilgandek bo'lishadi bu esa sunnatga mutlaqo ziddir 10 xato aksar musulmonlar laylatul qadr ya'ni qadr kechasi ramazon oyining 27-sida deb o'ylaydilar va faqat shu kechanigina alloh subhanahu va taologa ibodat qilish bilan o'tkazadilar nabiy sollallohu alayhi vasallam esa laylatul qadrni ramazonning oxirgi 10 kunligidagi tog' kechalardan izlanglar deganlar demak laylatul qadr ramazonning 21-chi, 23-chi, 25-chi yoki 27-chi kechasida ham bo'lishi mumkin ekan 11-chi xato insonlar ramazonni Alloh subhanahu va taoloning zikri va ibodati farz bo'lmagan sunnat va nafil namozlar o'qish bilan emas balki hech qanday amalsiz behuda o'tkazib yuboradilar musulmonlar uchun navbatdagi tavsiya ular ko'p duo qilishlari kerak 13 tavsiya ular ko'proq istig'for aytib mag'firat so'rashlari kerak ramazon mag'firat oyidir 14 tavsiya ular alloh subhanahu va taoloning rahmatiga erishish uchun iloji boricha ko'proq qur'on o'qishlari kerak 15 xato ular ro'za tutib och yuradilar ammo ruhan ro'zaga tayyor bo'lmaydilar ular ro'za tutib och yuradilar ammo ro'zaning asosiy maqsadi bo'lmish taqvoga erisha olmaydilar Ushbu ushbular ikkinchi turdagi xatoliklar haqida qisqacha ma'lumot edi